İctimoiy tarmoqlarda Toshkent viloyatidagi Chorvoq suv omborida skuter minayotgan dam oluvchi cho'kib ketgan haqida xabarlar tarqaldi. Holat yuzasidan favqulodda vaziyatlar matbuot kotibi Murod Sodiqov ma'lumot berdi. Aniqlanishicha, shu yerga dam olish uchun kelgan fuqaro skuterni boshqarayotgan vaqtida o'zining ehtiyotsizligi oqibatida tushib ketgan. Fuqaroning ustida suvda cho'kmaydigan jilet bo'lgan va u qirg'oqqa suzib chiqqan. Suvda qolgan skuter boshqa bir skuter yordamida tortib qirg'oqqa olib kelingan. Hodisa oqibatida tan jarohati olganlar va halok bo'lganlar yo'q.